Ko'rsatadiganini chiqarayman. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Endi siz ko'rsatganingizdan keyin charchoqlarim esdan chiqib ketadi aka. Ko'rsatishingizga bog'liq. Nimani ko'rsatay? Размер ni? Размер i 33 yetadimi? 33 nima qilay aka, otnikini o'g'irlaganmisiz? Otnikidan kammi? Ha, mayli, ho'p, buncha qiziqtirdingiz, endi bitta ko'rsata qoling. Qiziq, yomon qiziq. 33 deganingizdagi вообще qizlarni orzusi-ku. A, qizlar nima dedilaring? Ko'rsating, muncha bo'ldi. Faqat Ko'rimlikka nima bormi? Faqat depilatsiya qilganmisiz ishqilib? Dezinfeksiya qilganman. Ya'ni o'rmon xo'jaligini tozalashga berganmisiz deyman, tozami ishqilib? Yalavorasiz, yalab. Xo'p, bila. Ha, bitta ko'rsating, xo'p. Mayli. Bitta ko'rsating. Ko'rimlikka bir narsa bormi? Ha, bor aka, qistir bor. Короче, нормальный qistirim bor. Ishonavering. Charchab tashlang qana. Qistiringiz katta keyin. Aka, men bitta anaqa joy ochganim yo'q, man ko'rish uchun chiqardim. Kam ta'minlangan kattasiga pul tashlagan chiqqan chiqarganim yo'q. Aka, man televizor ko'rsating deyapman. Shunaqa befarasat bo'lasizmi? Televizor ko'rsating deyapman. Qarang, miyangiz qayerga ketyapti. Jalablarim oldin kartaga pul tashladi demadi, oldin xizmatini qilib, keyin pul so'rasa kerak. Tavba qildim, jalabdan ham battarsiz. Borib kayfingiz qilib sigareta cheking pastga tushib. Jalablardan ham battarsiz. Pulli programmamisiz deymanda, oldindan pul olasiz. Qani следующий. Следующий контент. Oh, balla. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yotishlaringiz boshqacha aka. Yo'qmisiz, tuzukmisiz? Biz chiroyli bo'lib aytyapman. Вообще aka, ishoning. Вообще. Yosh bolalar bilan yosh bolalar bilan gaplashasiz, meningdek мужик lar bilan gaplashing, nima qilish kerak ayting. Ko'rsatish kerak. Jonidan. Ko'rsatish kerak. Qo'taqlimi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Ko'rasiz, chiroyni yakiymi? Ha, shu ko'rsating. Shuncha o'tiribman, uxlamay. Yaxshi ko'rsataman sizni. Xohlasa Sen ko'rsatganda nima ketibdi? Xohlasangiz 10 minut vaqt beraman anaqa tozalab olishingiz uchun. Vaqt beraman. Keyin Tozalangan meniki. Meniki Yo'q, no. ha, bo'pti. Meniki новый. Bo'pti bo'lmasam, chiqaring. Bag'rang chiqarganda chiqaraman da sipayib qo'yaman da to'g'risida. Yo'q, men qildirtirmayman. Bu yerda hech kim mani efirimda hech kim sizni xo'rlaolmaydi. Ishonavering. Yo'q, qo'llamaydi to'g'ri. Lekin qo'llamaydi to'g'ri tushunyapman man sizdan просто nima desam sizga. Buni ko'rsatsangiz efirda efir meni bloklab tashlaydi jonidan. Yo'q, aka, bu yerda qarayman, aktivimni ko'ryapsizmi aka? Aktivi normal efirda unaqa bo'lmaydi. Man aktivimni ko'ryapsizmi? Qancha odam mani tomosha qilyapti aka? Aktivi zo'r efirlarni hech kim blok qilmaydi. Давайте, bo'ling aka. Buncha odam menda ichida qolganlar ko'zlarini yumtirlar, faqat men uchun ko'rsatyaptilar. Tez ko'z yumamiz, bo'linglar. Срочный bo'ling. Yo'q, yo'q. Yo'q, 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 ko'rsatilma, yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Qo'ying, qo'ying. Selkasi bor qizdan ham, selkasi bor qizdan ham battar. Siz nima ko'rsatasiz? Siz ko'rsatavering, go'llik ko'rsataman, hozir yechinib ko'rsataman. Siz ko'rsatavering. Yechinib, siz yechinib ko'rsatmay shu o'tirgan yeringizda ko'rsatavering, hammangizni. A, bu Man bir tomosha qilib bering. Birinchi man so'radim-ku. Birinchi man so'radim. Men ko'rsatganda ko'rsataman. Qarang. Sipoyiyman man, точно garantiya. Sizga 2 minut vaqt beraman, ketdi vaqtingiz. Ko'rsatasiz, ko'rsatasiz, bo'lmasam boshqa odam 18 ta odam turibdi liftda, bo'ling tez. Boshqa odamga kuzattiravering ag'a. Yo'q, Aka. men kuzatmayman. Boshqa odam kuzataversin. Oh bala, agar selka bo'lganingizda bir hafta siktirmayman deb bezor qilar ekansiz aka. Yoting bo'lmasam kadrangiz urib tepada. O'q bormi liftimni? Oh bala, mana hayot. Mana bu yerda ekan hayot. Mana biz sizni qidirib yuruvdik. Qalaysiz? Yaxshi. Yaxshimi? Zo'rmisiz? Zo'r. Qo'y opangiz go'zalmi? Bo'lyapti. Qay jerdansiz endi sir bo'lmasa? Nimani? A? Nimani? Qayerdansiz deyman? Qozog'istondanmi? Endi shu yotishingizga shu yotish bitta gapda eshitib turibsiz, to'g'rimi? Man balkonimizda turib, balkonda turib, nima gaplar bo'lyapti, nima so'zlar bo'lyapti, ko'rsatmaganda tushib ketyapti. Bitta ko'rsating qani. 1 minut vaqt beraman. Ketdi. 10gacha sanayman. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa tushasiz. 1. Blokka. Ya ketmaydi blok. Ya, ketmaydi, блин. Чмо bo'lmanglar. Ketaman, yaxshi. 1, 2, 3, 4, Mana ko'rsating. 5, Yo, to'xtab turing. 6, ha. To'xtab turing. Shoptolini ko'rsating, shoptolini, shoptoli daraxt bor-ku, shoptoli daraxt. O'shani ko'rsating. Bormi uyingizda shoptoli daraxt? Bormi? Shoptoli daraxt yo'q-ku. Bo'ling tez-tez. Bo'ling, bo'ling. Shoptoli daraxt yo'q-ku. Bo'lmasa toping. Qayerdan toping? Endi hamma yerdan bilaman, qayerdan topsangiz toping, men chet telefon qo'yib kerak emasmi? Bo'ling, bo'ling. Birinchi o'zingiz ko'rsatingchi. Menga shart qo'ymang, mani efirimga chiqib, bo'ling tez-tez ko'rsating. Oh, o'zim blok qilaman bo'lmasa butun efirdan. Ko'rsat. Birinchi o'zingiz ko'rsating. Oh, bilasiz, kim olgan erkak ekansiz bir kun. Xafa bo'lmang. Bo'ling tez-tez ko'rsating. Erkakman. Man unaqa emas. Ko'rsating bo'pti, ko'rash erkakligingizni. O'zingiz qotib qolyapsiz-ku. Bitta ko'ray erkakligingizni. Bo'ling. Nimani ko'rasiz? Yeching. Santimetrini. Nimani ko'rasiz? Santimetrini. Bo'yimnimi? Bo'yingiz chiqamanmi men? Yarim kechasi. Ajabasiz. Maydalanmang, блядь. Ani pistachi momolaga o'xshaysiz, maydalanasiz. Ismingiz nima sizni? Ismingiz bormi yo'qmi o'zi? Zaynab. Qildingiz, короче. 1, 2, 3. Akajon, junini olib ko'rsatding bilan vaqt berardim хотя бы hech bo'lmaganda bir 10 minut vaqt berarmidim bilan. Nima palov so'ylagan bodring bilan hayotda cho'p etirsa ham turmaydi.